Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Bugun Yashil bozorda kumushli narxlari. Mana мебельный rang, холодильный emas. Mana chilari. Buni narxiga keladigan bo'lsa, buni narxi 1,5 million so'm bo'lishi. Mana bu roshan, холодильный emas. Mana ichilari. Texnologiya haqiqiy. Mana kola, Pepsi suvlarni qo'ysa bo'ladi. Mana. Buni narxiga keladigan bo'lsa, buni narxi 1 300 000 bo'lishi. Brusa холодильный emas, mana kattasi ko'rishingiz mumkin. Zavod, заправка, zavod, motor. Mana ichlari. Buni narxi keladigan bo'lsa, Brusa narxi 1,5 million so'm bo'lishi. Mana bugungi bizdagi kirmashina холодильник larimiz ozligi uchun uzr so'raymiz. O'zimizda emas, o'zimizga kam keldi. Rahmat. Ko'rganingiz uchun bizga vaqt ajratib like, подписка esdan chiqmasin. Narxlarga keladigan bo'lsa, hammasini narxini aytdim. So'rasani kelishtirib beramiz narxlarni. Murojaat uchun telefon 50 50 200 0077.